Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Men Jamilov Jumanazar. Urgan shahar 23-son umumiy o'rta ta'lim maktabining Yoshlar ittifoqi boshlang'ich tashkilot yetakchisiman. Hozirda yurtimizda bo'lib o'tayotgan siyosiy jarayonga, ya'ni saylov jarayonlarida o'zimni ishtirokimni ta'minlash maqsadida, ya'ni o'zim munosib deb bilgan nomzodga ovoz berish maqsadida keldim. Sizni ham mana shu siyosiy jarayonlarga, saylov jarayonlariga chorlab qolamiz. Sababi o'zingizning va yaqinlaringizning kelajagiga befarq bo'lmang. Sizlarni ham yana bir bora mana shu saylov jarayonlariga chorlab qolamiz.